Alaykum, qadrli yurtdoshlar. 16 may 2026 yilda gazoblok seximizdan, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi gazoblok seximizdan gazobloklarimiz обзор ini kanallarimizga qo'yib boryapmiz. Qadrli yurtdoshlar, Bizili markada qo'yyapmiz. Sement zo'r chiqyapti. Yasin номер 1 ida Yasinni bosib o'tyapti. Bu sement zo'r ekan. Zo'r chiqyapti, gap yo'q chiqazayotgan akalarga ham. Xo'p, qadrli yurtdoshlar, 20 ga 30 60 bo'lgan gazobloklarimizni mana buni Ulug'norga jo'natyapmiz. Ulug'nor tumaniga 20 ga 30 shu bugun chiqqan holatdagi gazobloklarimiz mana. Juda bir a'lo darajada qattiqligi, o'lchamlari, размер lari hammasi joy-joyiga kelgan. Yurtdoshlar, mana burchagini qaranglar. Usta akalarimiz bor-u, duo qilib urishadi, duo qilib. Biz bir qo'yib bir-biriga размер larni ham keltirib beramiz. Yurtdoshlar, mana ishlarimizni bir-biriga izini tushirib beramiz. Ko'rasizlar, o'zinglar baho berasizlar. O'g'illari zo'r. O'lchamlari juda a'lo darajada. O'lchamlari zo'r. Endi ishlarni tekisligi, sifat tomonidan ham hamma tomonlama zo'r. Ishlar cho'kka cho'kiga tushgan. Juda bir a'lo darajada. Usta akalar duo qilib urishadi bu ishlarni, xudo xohlasa. Qadrli yurtdoshlar, kimga gazoblok kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana gazobloklarimiz cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. 550 markadagi tosh sement Namangan viloyat Toshbuloq tumanida chiqadigan tosh sementda quyamiz. Ishlarimiz mana burchaklarini ko'ringlar. Qanaqangi bu nimalar boryapti. Mandan uy qursanglar muzdakkina yozda, issiqqina qishda yashaysizlar deyapti. Yurtdoshlar, shularni holatini ko'ringlar. Kimga gazoblok kerak bo'ladigan bo'lsa, qadrli yurtdoshlar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. Vodiy bo'ylab 16 500 so'mdan доставка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab. Butun vodiy bo'ylab. Qolgan Toshkent, Jizzax tomonlarga yo'l kirasini kelishilgan holatda sex o'zidan 14 700 so'mdan yuklab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.